El Klasiko stadion o'zidan ko'rishib qolasizlar. Ya, assalomu alaykum va rahmatulloh. Bolalar, yaxshimisizlar? Gol bo'ldimi deyman. Barsa. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. El Klasiko. Kimdir Real, kimdir Barsa bo'lsa kerak. Barsa, Bruno. Real. Real, Real, Real jinni. Tutqazyapti-yu. Televizorda yig'ishtiramiz. Man sizlarga zo'r paket, shokolad paket qilib qo'ydim. 2,5 mingga El Klasiko stadion o'zidan ko'rishib qolasizlar. Albatta. El Klasikoni ko'rasizlar. Xullas, bor, hurmatli obunachilar. El Klasiko o'yinini stadiondan ko'rasizlar. Real Madrid ko'chalarida, Real Madrid stadioni, Barselona Kataloniya ko'chalarida, Barselonani stadioni. Qizig'i yana bitta Ispaniyani buqa jangini ko'rganmisizlar, живой. O'sha hammasi ichida 2,5 ming dollarga arziydi manimcha, borgan bo'larmi deysiz. Yaqinlarga jo'natib tashlaymiz. Xullas, mazza qilib dam olib kelasizlar. Hoziroq shu nomerlarga telefon qiling. Soni cheklangan, ulgurib qoling. El Klasikoda ko'rishguncha.